Washington 2:32. Alloh taolo shunday deydi: Odam bolasi, siz uchun kichik gunohlardan tiyilishda sabr qilish jahannamning uzoq azoblariga chidashdan osonroqdir. Haqiqatan ham ujumlik azobi albatta bo'ladi. Sizning menga bo'ysunganingizdagi sabringiz sizga cheksiz tinchlik va davomli dam olish olib keladi. U yerda abadiy baxt va saodat bor. Ey odam bolasi, siz meni va'da qilgan narsalarga ishoning, to men sizga o'lchivingizni boshqa arofga topshirmaguncha, ya'ni siz tirik ekansiz. Siz dunyodan voz keching, to men sizdan voz kechmaganman. Siz shubhali narsalardan tiyiling, to sizga bo'langan yaxshiliklar qiyomat kunida barbod bo'lmay tursin. Sizning qalbingizni oxiratning yod etilishi bilan to'ldiring, chunki siz uchun boshqa joy faqat qabrdir. Ey odam bolasi, kim jannatni shunchalik orzu qilsa, u yaxshi amallarni shoshilib ado etadi. Kim jahannamdan qo'rqsa, u yomonlikdan tiyiladi. Kim ishtiyoqlardan uzoq tursa, u eng oliy darajaga erishadi. Ey Musa ibn G'imran, agar siz ofatga uchrasangiz va bu vaqtda sizning yuringiz pok bo'lmasa, bu uchun faqat o'zingizni tanqid qiling. Ey Musa, yaxshi amallar yetishmasligi eng katta o'limdir. Ey Musa, kim maslahat so'ramasa, u ta'sirlanadi va pushaymon bo'ladi. Kim Allohdan baraka so'rasa, u yeshilmas pushaymonlikka uchramaydi.